Assalomu alaykum. Penoblog O'zbekiston kanali obunachilari. Do'stlar, 2025-yil 21-may holatida Penoblog narxlari bilan tanishtirib o'tamiz do'stlar. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida. Narxlar o'zgargan, gipslar qimmat bo'lgan, yo'l kiralar ko'tarilgan hisobiga sifatni qochirmagan holda 12,5 ming yig'ishlarimizda 13 ming so'mdan qilib baholab qo'ydik do'stlar. Narxlar ko'tarilgan gips narxlari shuni hisobiga do'stlar. Va bu tomonda eski partiya yig'ishimiz polni 12,5 mingdan ketyapti. Bu ko'rib turganlaringiz hammasi yangi chiqqan. Sifati o'ta zo'r holatda ko'rishingiz mumkin. Qattiq burchaklari butun zo'r. Parashoyda narxda o'zgarish bo'lgan do'stlar. Xitoy parashoylari 1 million so'm. U ham qimmat bo'lib kelyapti do'stlar. Shuni hisobga olgan holda 1 million so'm narxi, joydagi narxi yo'l kurosiga minadi. Hindiston parashoyi 1 million 200 ming so'm. G'ishimiz tayyor bor penobloklarimiz. Hozir yana ham yaqindan pastga tushib ko'rsatib o'tamiz. 2025-yil 21-may holatida. Sifati zo'r, o'ta qattiq holatda. Mana bu tomoni ham yangi chiqyapti, bular ham yangi chiqyapti. Bular mana shu 10 kunlik g'ishi bo'lgani uchun, qimmat mahsulot g'ishi bo'lgani uchun qimmat chiqyapti. Mana bular 12,5 minglikdan gideta bir 3 ming tala qolgan. U ham zaynit bo'ldi hammasi. Hammasi zaynit bo'lgan do'stlar. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida. Ko'rishingiz mumkin, qattiq. Mana shu 12,5 minglik g'ishlar shular bo'ladi. Hammasi shunday. Mana bu tomonda 16 ming deganimizdan 18 tagina qolib ketgan zakasimizdan ko'rishingiz mumkin. Bu ham o'ta qattiq mana. O'pishim qattiq, og'ir g'ish. Burchaklari butun. Bular ham hammasi bir xil qattiqligidan muammo yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Qo'l umuman botmaydi. Hozir ichkari tomon tumbalik, latokliklarini ham ko'rsatib o'taman do'stlar. Tumbaligi bor, latokligi bor, hammasini tanishtirib. Narxi bir xil. Endidan boshlab 12,5 ming sotilayotgan yangi partiya chiqayotganlarimiz 13 ming so'm joydagi narx bo'ladi. Sababi gipslar ko'tarilgan, gipsga yo'l kiralari ko'tarilgan, shuni hisobiga. Parashok 950 ming so'm sotilayotgan Xitoy parashogi 1 million so'm joydagi narxi sotiladi do'stlar, endidan boshlab. Mana shu kungacha ham 950 ming so'm sotib kelingan. Ishlar ham davom qilyapti. Gipslarni tushirtirganmiz hammasi orqali. Bu yerda mana latokli g'ishlarimiz, qurigan g'ishlar 5 kun 6 kunda qurib qolyapti do'stlar. Qo'l botmaydigan bo'lib 5 kun 6 kunda qurib qolyapti. Mana bu tomonda tumbalik g'ishlarimiz bor do'stlar. Zakasga bu tumbaliklarimdan 390 ta zakas yakkabog'ga ketadi. 3750 ta zakasimiz bor yakkabog'ga. Ular eski partiya 12,5 minglikdan zakas bo'lgan ular. 12,5 minglik payti zakas qilgan ekan. Ular o'ta zo'r qurigan bular. Zo'r holatda do'stlar bular. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida do'stlar. Xullas mana shunday yangiliklar. 12,5 minglik g'ishimiz 13 ming so'm bo'ldi, 950 minglik parashoylar 1 million so'm bo'ldi do'stlar. Bu yomon yangilik desa ham bo'ladi. Hamma narsa narx ko'tarilgandan keyin narx ko'tarilib ketaveradi. Juda ko'pchilik eshitganmiz, biz 38 kilodan ushlab chiqarayotgan bo'lsak, narxni saqlab qolish maqsadida 37 kilodan ushlab chiqaryapmiz. Biz 38 dan ushlab chiqaryapmiz. 38 dan ushlab chiqarayotganda уже 37 ga o'tib olyapti. To'g'ri, sifatiga ozgina farq qilishi mumkin, ozgina sifatsizroq bo'lib qoladi bunga qaraganda. Shu sifatni ushlab turish uchun 38 kilodan 3 tadan 1 gram o'tkazmasdan qo'ysa, mana shu sifatni saqlab qolsa bo'ladi do'stlar. Birinchi o'rin sifat odamlar uy qurish uchun oladi. Buni ko'rishingiz mumkin. Mahsulotdan ekonom qilingani yo'q. O'ta tekis holatda ko'rishingiz mumkin. Qo'lni kesadi. Qo'lni kesadi. Bemalol do'stlar kelib sinab ko'raverasizlar. Qattiq qo'l botmaydi umuman. Juda ko'pchilik qo'l botyapti deydi. G'ishlar yoqmayapti juda ko'pchilik klientlarga. Shunday do'stlar. Xullas, videomiz yoqgan bo'lsa, like'larni bosamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmachani bosib qo'yishni unutmang.